ko'p xatomiz bor youtube bo'yicha youtube nima beradi reperga gulrang albomimiz chiqarganlar bo'ldi hozir kanali ham yopilib ketdi shekilli shu bolani meni ham xatoyim bor bu yerda nimaga o'zi youtube yur'izish kerak bu kanal bilan ishlab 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 oxiri bu yoqda ham ishlash vaqt bo'lgan men youtubega klip chiqargan paytim youtube qora ro'yxatga kirgan to'g'ri noto'g'ri aktiv bo'ladigan vaqt bor bu оbet u yoqda hozir bir yarim million meni kanalimda bir million klipni quruq byudjetini o'zi salom salom youtuberlar, biz har doimgidek eng yaxshi natijaga erishayotgan youtube yurg'izib odamlarni e'tiboriga tushishda davom etayotgan youtuberlarni taklif eti etishda davom etamiz bugun sal boshqacharoq mehmon ya'ni uni youtuber emas ko'proq rapper sifatida tanishadi lekin siz videoni oxirigacha ko'rishingiz uchun bizda sovrinli o'yin bor apg do'koni bilan hamkorligimiz aynan mana shu videodan boshlanyapti oxirigacha ko'ring va ishtirok etib g'olib bo'lish imkoniyatini qo'ldan boy bermang undan avval siz kanalga obuna bo'lib izoh yozib layklaringizni ayamay turasiz sizni virtual qarsaklaringiz sadosi ostida konsta sharof abdullayevni taklif etamiz keling birov assalomu alaykum assalomu alaykum xush kelibsiz xushvaqt boing yaxshimisiz keling birov first kontent birinchi kontentingizni joylagan davringizga qaytamiz ya'ni ikki ming o'n to'rtinchi yil deb ko'rsatilgan ekan kanal ochilgani bu qanaqa bo'lgan ya'ni siz repga undan avvalroq kirib kelgansiz mm -hmm. youtubeni kimdir sizga tavsiya qilganmi qayordan o'zi kanalingiz ochilgan uh, birinchi youtubeni biz o'ylardik faqat klip qo'yadigan joy derdik mm -hmm. bu xulosa yaqingacha bo'lgan men uh, emas masalan shokir yaqinda shunaqa aytgan uh, men ham shunday qarardim ya'ni klip bo'lmasa youtube nima keragi bor ikki mm -hmm. e, ming o'n yetti o'n oltinchi yilda menga bitta bola yozdi aka youtubega treklaringizni audio versiyasini qo'yib qo'yaverish kerak ham youtubheshitishadi dedi keyin men qanday qandaysiga a mayli qo'y dedim qo'yib boshladi bobursho boburshoh degan bola to'g'risi esimda yo'q birinchi qaysi treklar qo'yilgan chunki u payt же yuztacha trek bor edi o'sha paytni o'zida o'n olti o'n yettinchi yil treklar qo'yishni boshladi o'sha chamasi o'n olti o'n yettinchi yillar lekin kanal o'n to'rtinchi yili ochilgan siz aytdingiz men ham yaqinda ochib qaradim историясini keyin boburshoh hammasini bizga o'tkazib bergan kanalni haligi professional yuritishni boshlaganimizdan keyin u bola o'zi kanalni hammasini bizga o'tkazib berib давайте mana bosinglar deb shunaqa sababchi bo'lib qolgan kanal ochilishiga yaqinda yuz mingta obunachidan oshdi bugun aynan suratga olish kunida bir yuz olti mingta obunachi уже bir yuz yetti bir yuz yetti bir yuz yetti mingta галочka ham oldik ha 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 tasdiqlash belgisi ham olindi bundan tashqari yigirma yetti million tomoshaga ham yetib qoldi bo'lgan bo'lsa kerak balki video chiqayotganda undan oshib ham ketgandir siz reper sifatida youtubedan qanaqa foydalanasiz va youtube nima beradi reperga так e, yuz foiz mp trilarni yuklash kerakligini tushundim youtubega chunki asosan ko'pchilik youtubeda eshitar ekan mana bu moshinada yurganda eshitishlar boru ko'pincha eng qulayi baribir youtubega borib taqalib qolar ekan ko'p eshitishar ekan monentizatsiyaga keladigan bo'lsak nu monetizatsiya ancha bizda sust bilasiz endi o'zbekiston bo'lgani e uchun i keyin boshqa kontentmaykerlarga nisbatan ham musiqada monetizatsiya kichkinaroq bo'ladi chunki musiqada integratsiya kam qo'yishdan oldin bo'ladi bo'ldi ито e har doim ham emas o'sha sababli uh, monetizatsiya bor qanaqadir monetizatsiya bor u ham onda sonda chiqib onda sonda sezilib turadi sezilmaydi desam xato lekin tarqalishiga zo'r ta'sir qiladi ya'ni ahamiyat bersangiz yetmish sakson foiz uh, tomoshabin baribir rekomendatsiyadan keladi uh -huh. rekomendatsiyadan va boshqa videolardan o'tib keladi o'shaning uh -huh. uchun baribir tarqalishda zo'r hissa qo'shadi musiqa sizga alohida boshqa kontent kontentmean ko'ra qo'shiq umuman musiqaga boshqacha qaraladi ya'ni ko'chirish osonroq mualliflik huquqi bilan qanaqadir o'zigiz qiziqib yoki o'sha jamoangizni uh, youtube studiyaga kirib kimlar sizni kontentingizdan uh, so'ramasdan foydalanayotganini qarab turasizmi chunki bitta trekingiz chiqishi bilan youtubeda to'g'risi turli xil kanallarda paydo bo'ladi ha bor shu narsa youtubeda masalan hozir bo'layotgan mana shunaqa vaziyatlar утечкаlarni ba'zida sezmay qolamiz mehmon keldi <laughs> <laughs> ko'rsatuvimiz uchinchi mehmoni ba'zida sezmay qolamiz obunachilardan keladi kuzatuvchilarimiz tashiydi qaranglar mana bu bespredel bo'lyapti qaranglar deb keladi yuboramiz anaqani bir pasda o'chib ketadi shunaqa <laughs> narsalar ya'ni uh, mualliflik huquqini buzish holatlari eksklyuziv kontentlarni chiqarib qo'yganlar bo'ladi mana kulrang albomimizni chiqarganlar bo'ldi hozir kanali ham yopilib ketdi shekilli shu bolani uchta eksklyuziv albomni olib chiqarib yuboribdi uchta odamnikini <inaudible> <wai> tasavvur qiling necha yillik mehnat uchta tomondan strake kelyaptiku uchta tomondan kamida beshtadan strake kelyapti u kanal bo'ldida unutsa bo'ladi u kanalni shunaqa o'zimni kanalim o'chib ketgan bir marta aynan kanal ha ha bilasizmi sabab qanday strak sababli konsert bo'lgan toshkent cityda konsert bo'lgan mehmonlar hammasi o'zlari xohlab kelgan o'zlari shu narsaga tayyor bo'lib kelgan tashkilotchi kim tashkilotchi men meni ham xatoyim bor bu yerda white list qilinmagan hech kimni kanali orqali meni kanalimga white list qilib qo'yilaring degan narsa bo'lmagan и karoche konsertni videosi tayyor bo'lyapti biz yuklayapmiz beshta mehmonlarni treklaridan poh poh foh -po -po strake kelyapti beshalasiga jo'natsam shunday kanalim o'chib ketdi yo'q вотyo'q bo'lib qoldi qo'limda kanalim turibdi yo'q bo'li qoldi ana meni ko'rganmisiz yenot suvga bunday bitta narsani tiqsa yo'q bo'lib ketadiyu yo'q kanal где то yigirma mingtami obunachisi bor edi o'n besh mingtami obunachisi bor edi yo'q tasavvur qiling va uch kunbi kutganmiz uch kundan keyin o'zi qaytgan o'zi qaytgan yoki siz ular mutaxai yordamida yo'q ular pravalarni qaytarib olgan chunki ularni biz bilar edik hammasini tanir edik pravani жалоба uh, jo'natgan odamlarni ham bilamiz biz ular ham avtomatik bo'lganda bu narsa avtomatik sodir bo'lgan ular qaytarib olgan shundan keyin sekin kanal uch kundan keyinmi o'zi qaytdida sharof mm -hmm. birov sizga alohida yana beriladigan savollardan biri bizda kollabratsiyalar bariir yetishmaydi mm kam bir birini qo'llab quvvatlaydiga sizni youtube kanalingizga ham agar e'tibor beradigan bo'lsak ma'lum bir seriyada bir birini qo'llab quvvatlab bir biringlarni kollab qilishinglar bilan kanalingizni ko'tarilishi ham ancha tezlashib ketdi olaylik mm -hmm. ma'lum bir ikki yil oldindan hozirgi kungacha aynan mana shu kollabratsiyalarni qanaqa ta'siri bo'ldi o'sha baribir şey, analitikani ko'rasiz nima tavsiya bera olasiz qolgan musiqachilar mana keling mana shunaqa bir katta savol beramanda shunga umumiy javob beraverasiz musiqachilar nimaga umuman musiqa sohasida faoliyat yuritadiganlar bu chaladiganmi ijro etadiganmi yozadigan mualliflarmi nimaga o'zi youtube yurg'izish kerak va mana shu joyda kollaboratsiyalar ya'ni ularni kanali ko'tarilishi uchun qanaqa qilib o'sha hamkorliklarni yo'lga qo'yish kerak endi qanaqa ta'siri bo'ladi youtube borasida birinchi javob youtube bu dinozavrlar paytidan beri hamma tan olgan vizual anaqa social media <laughs> instagram facebook tik tok bular hammasi o'zgarishi mumkin youtube har doim o'zgarmaydi va katta baza bo'lib qoladi abadiy va youtubeda eshitish boya aytganimdek ommalashgan juda yam youtubeda tarqalish rekomendatsiyasi juda kuchli muzikantga абсолютно kerak yuz foiz muzikant odamga youtube kerak chunki sizni youtubeda trekizni kimdir eshitib qolish shansi mana sizni umuman tanimagan holatda sizni eshitib qolish shansi yandex spotifylarga nisbatan ancha baland apple musicga nisbatan тем более o'sha şey youtubeda sizni eshitib qolish shansi ko'p keyin mana anaunga qaraydigan bo'lsak kollaboratsiyalarga keladigan bo'lsak kollaboratsiyalarni ham ko'p qilish kerak men ham hozir o'ylayman juda kam kollaboratsiya juda juda kam biz mana bitta ko'rsatuvga qildik adashmasam o'sha o'zimiz chiqqan ko'rsatuvga полностью o'rtasiga pеребивкаlar qo'yilgan keyin yana qaysidir ko'rsatuvga qildikmi bu qachon chiqadi shu hafta shu hafta yana bir ko'rsatuvga ha amerikadagi hayotga kollaboratsiyalar qildik trek bilan soundtreklar qilib bular hammasi ishlaydi bular hammasi ishlaydi yaqinda yana qilamiz va yana bitta ko'rsatuvimizga bizni ham kollaboratsiyamiz bor ya'ni bu yoqda bizdan ham to'laqonli kontent ulardan ham to'la butun kontentni такой jipslashtirib bugun kechqurun как раз встреча o'sha narsa bo'yicha jipslashtirib shunday chiqaramiz sizni o'sha yaxshi bir kollaboratsiyalardan biri bu kunduzgi kanalda hmm. bo'lgan adashmasam ha shunaqa ham bo'lgan to'g'ri to'g'ri bu video odatda o'sha musiqachi yoki sizni trekingizdan hmm. ijodingizdan foydalanish emas şey, balki sizni yani, orttirgan tajribangizdan foydalanilgan va ko'p narsalarni o'sha barmoqlarda tushuntirib bergansiz bu nima u nima degandek va hozir hammadan so'raymizda baribir qanaqadir rejangiz bormi mana shu sonlar bo'yicha ya'ni kimdir mana yuz mingga erishgandan keyin bir kun baribir million bo'laman deydi yoki besh yuz mingga qarab harakat qilaman yoki sizda bu alohidami ya'ni youtubeda qancha podpiсcчик borligi sonlarni hech qachon anusi bo'lmaganman sonlarga qarasangiz umrigiz poygada o'tib ketadi o'shaning uchun sondan emas rezultatdan mazza qilish kerak ya'ni kliplardagi millionlar bu qiziq kliplardagi million ko'rishlar bu qiziq narsa o'ziga yarasha kayfi bor lekin soniga man подписчик lo soniga qarasangiz bu u vaqtida bo'lmasligi mumkin vaqtida bo'lishi mumkin vaqt bo'lgan men youtubega klip chiqargan paytim youtube qora ro'yxatga kirgan esingizda bo'lsa vpn bo'lib qolgan shunaqa paytlar bo'lgan men klip chiqarganman o'sha paytdagi karyeramdagi eng qimmat klip edi rosa katta xarajat qilib chiqarganman o'sha paytdagi ijodkor uchun bu juda qiyin chiqardim o'yladim birinchi hafta ikki yuz uch yuz ming uramiz birinchi kundan uch yuz to'rt yuz ming ko'ribyuboradi shu ikki yuz uch yuz ming ko'o birinchi hafta ancha qilamiz youtube vpn bo'lib qoldi bir kunda ellik ming ko'rildi bo'ldi klip unutildi shu bilan lekin boshqa tarafini ham aytib o'tishimiz kerak shunaqa bo'lgan ekan deb o'ylayotganlarga boshqa tarafida misol uchun o'sha yangi chiqqan duetigiz juda judayam yaxshi ketdi va qisqa vaqt ichida ha u haqida bir milliondan oshib ketdi ha bu ham mana musiqachiga youtube kerakligini bitta misoli masalan youtubega men qo'ydim bizni tushunchamiz bor youtube faylni yakkaxon egasini yaxshi ko'radi ikkita bo'lganini yoqtirmaydi o'zimni kanalimga qo'ydim u haqidani keyin dilnoz yozyapti a men qo'ymaymanmi deydi keyin men aytdim dilnoz ну youtubeda bitta qo'yilsa ikkinchisi shart emas как бы logika yo'qoladi desam dilnoz aytyaptiki meni kanalimda shunday obunachilarim borki ular boshqa kanalda ko'rmasligi mumkin ishonavering bering karoche qo'yamiz a bo'pti deb berdim mendan oldin dilnoza kanalida million bo'ldi u yoqda hozir bir yarim million meni kanalimda bir million tasavvur qiling и izlasangiz uni kanali chiqib keladi mana shu yerda aytib o'tishimiz kerak afsonalar bor youtubeda rostdan ham bitta qo'yilgan kontent qaytadan заливать qilinsa qayta boshqa joydan qo'yilsa uchmaydi o'xshamaydi ha youtub yoqa yaxhi fikrlar bo'lardi lekin mana ko'ryapsiz bitta ishlamaydi ishlamaydi да bitta e, keys umuman qiziq man shaxsan sizni yaqin tanishsam ham konsula sharif abdullayevga xorij youtubidan o'zbek youtubidan kimlarni kuzatadi так kimlarni kuzataman doktor berk doktor berg zo'r doktor aka keyin yoj degan youtube kanal bor dota o'ynaydi mid <laughs> mider uh, travoman degan doter bor звуки mma eng muhimi вот звуки mma eng muhimlaridan biri bu mma yangiliklari obzorlari undan keyin o'sha игровойlarga qaraydigan bo'lsak uh, ikkita fan kontent qiladiganlar bor ya'ni o'sha avaman Goodwin, bular dotani buzilgan narsalarini olib chiqib prikol qilishadi juda ham kulgili o'yinlar bo'ladi o'sha asab yetguncha ko'rasiz endi ular o'zlari yaxshi o'ynaydigan odamlar emas o'yinni yomonligidan jahl chqi chiqib ketasiz bir nechta işte strimerlar shunaqa o'yinda ya'ni dotada o'zbekistondanchi o'zbekistondan strimerlarni kuzatmayman chunki dota o'ynashmaydi dota ikki o'ynamaydi strimer bo'lmasachi Streamer bo'lmasa subyektivnы ko'raman subеktивны ko'raman kunduzini ko'rib turaman haligini ko'rar edim tarjima bor ediku xurmo xurmoni ko'rib turardim ular kech qolyapti original kontentdan xurmoni ko'rib turardim zo'r uh, biz barcha kanallarni ekraningizga chiqaramiz ko'rib uh, aynan konsta nimalarni tomosha qiladi degan savolga o'zinglarni javobinglarni olishinglar mumkin ho'p algoritmlar bilan hisoblashadimi konsta youtube kanali ko'pchilik kontentni joylayotganda endi kontent deganda klip ham mp t ham ketaveradi uh, audio ham soat sakkizda qo'yilishi kerak soat oltida qo'yilishi kerak uh, auditoriyani ochamiz eng aktiv soatlarni ko'ramiz va o'sha paytda yuklaymiz <laughs> hamma joyda instagramda ham youbeda ham shunday ochasiz instagramingizni yoki youtub statistikasini auditoriyani eng aktiv bo'ladigan vaqtida yuklaymiz <laughs> to'g'ri noto'g'ri aktiv bo'ladigan vaqt bor bu обед abiet. обедda ular qandaydir ovqatlanishga ok chiqqandan bir telefonga qarab yuboradi shekilli abedda aktiv bo'ladi youtube kстати обед zo'r vaqt chunki men o'zim звuk mlarni mana shu abed payti ko'raman обед payti chiqadi o'zizdan kelib chiqsangiz albatta studiya bo'yicha hozir nima u nimalarni gaplashishyapti deganlar uchun video darsliklar bor mirshohid ismatov tayyorlagan va ulardan bemalol mana shu творческий studio yoki o'sha creator studio deymiz o'shandan bemalol foydalanishni o'rganishinglar mumkin biz nafaqat tajribalarni bo'lishamiz balki qanaqa qilib siz bundan foydalanishingiz mumkinligini ham o'rgatib ketganmiz ho'p verifikatsiya jarayoni bu sizda qancha vaqt oldi va o'zingiz qildingizmi yoki buni ham o'sha mutaxassislar qildimi ali uz pro hammasi u rezanovada ishlaydi shuningdek meni kanalimni yuritadi uz veb kanalini yuritadi u o'zi hal qildi kecha kecha nima bo'ldi kecha o'tiruvdik gaplashib turuvdik anaqani jo'natdi knopkani jo'natdi qaysi birini tanlaysan knopkani shunisini desam bo'ldi keyn youtubega bir kir dedi youtubega kirsam галочка turibdi ekan zo'r dedim bilmayman endi qanday qanchalik zo'r qanchalik qiyin narsa men umuman bilmayman o'zi hal bo'lgan demak yaqin orada o'sha knopkani ham ko'ramiz ha knopka ham kelib qolsa kerak endi i ikki haftada keladimi aha bu sqisi ikki ming o'n yettidan deb olganimizda ham kamida olti yetti yillik mehnat natijasi endi youtubega urg'u bermaganmizda biz keyin ko'p xatomiz bor youtube bo'yicha ya'ni birinchi youtube kanalni qoldirib qo'yib rizanova bilan ishlaganmiz birinchi keyin rezanovadan chiqib boshqa kanal bilan ishlaganmiz ikkinchi o'chirib rezanovada hamma videolarni o'chirib bu kanalga yuklaganmiz ikkinchi bu kanal bilan ishlab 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 oxiri bu yoqda ham ishlash qanqandaydir qoniqtirmagani uchun o'zimizni kanalimizga o'tganmiz ya'ni bu o'n to'qqizinchi yillargacha mana shunaqa sumatoxa bo'lgan u yeah yoqda bu yoqda bo'lib bila. man bilaman instagramingizda uh, bir kitobda tavsiya qildingiz va bir nechta mavzularga to'xtalib o'tasiz o'zi youtube baribir bu o'zini kashf etish uchun nafaqat musiqa balki boshqa sohalarda ham kontent qiladiganlar juda ko'p ko'p hattoki qo'shiqchilar ijrochilarni ham ko'ramiz ular o'zini boshqa joyda ham qo'llab ko'rib boshqacha kontentlar ham qiladi sizda ham shunaqa bir g'oyalar bo'lganmi ya'ni youtube kanalimda mana shuncha odam bor faqat musiqa klip audio emas balki boshqa bir kontent ham qilaman degan g'oyalar kelib turadimi hozir kollaboratsiya mavzusida gaplashganimizda o'yladim bo'lishi mumkin bo'lgan narsa masalan kollaboratsiyalar orqali bu narsaga ko'z o'rgansa qachondir qachondir men musiqani o'zidan ortsam hozir o'zidan ortmayapmiz mana oy oxirida sentabr boshi va oy oxirida xudo xohlasa klip chiqadi shunday va bizga klipdan keyin bir nechta treklar turibdi men qachon men qachon men qachon deb shunday ekan hali beri bu narsaga vaqt bo'lmaydi aniq dekabrgacha menda chiqaradigan albom bor lekin o'sha bekorchi g'oyalar kelib turadimi youtube ko'rganingizda yoki qayerdadir ko'rib nimga odam odi youtubega nisbatan yo'q instagramga kelib turardi uni ham yaqinda qilmay qo'ydik negaki qarasak o'zimizni kontentdan ortmayapmiz ya'ni standart o'zimizni ijodni o'zidan ortmayapmiz agar qandaydir kitob tavsiyasi boshqa bo'lsa buni oddiy masalan suhbatda qilsak bo'ladi storiesda qilsak bo'ladi shunday bo'lib qoldida hozir mana klip deganingizda klip ham bitta kontent turi ha hammaga bir xil savol beramiz backstage bor hali orzuyigizdagi kontent qanaqa bo'lardi degan savol beramiz sizda boshqacharoq yangriydi orzuyizdagi klip qanaqa bo'lgan bo'lardi odamlar nima deydi olib bo'lindi demak ha chiqib bo'ldi mana o'n kun bo'ldi chiqadi ham aytdi ha chiqadi hozir yetti yuz ellik mingta ko'rildi chamasi yarim oyda bir millionga chiqib qolsa kerak orzuyimdagi klip odamlar nima deydi orzuyimdagi klip bundan keyingi klip sentyabr oyigacha chiqadigan klipimiz u ham orzu qilsa arziydigan klip negaki endi to'g'risi bizda masalan shou biznesda ko'pincha baqirishadi vou eng byudjetli eng zo'r klip eng puli ko'p klip eng qimmat klip rostini aytadigan bo'lsak odamlar nima deydi eng qimmat klip desa bo'ladi o'zbekiston miqyosida ko'p kriteriyalar bo'yicha negaki agar bu klipni to'g'ridan to'g'ri shu kompaniyaga murojaat qilib so'raydigan bo'lsak to'g'ri kliplar bor misol uchun pul olib ahmoqona tiqib yuborilgan bir qanaqadir boshqa narsalarga tiqib yuborilganda va bu eng qimmat klip deb chiqarilgan kliplar ko'p u unaqa ko'rinmaydi eng qimmat Ya, ja, bunga keladigan bo'lsak bu o'sha jamoaga murojaat qilib mana shu jamoaga chiqib bizga mana shunaqa darajada klip olib dara bering desa odamlar tushunib de, oladi что bu o'zbekistondagi eng qimmat klip mm -hmm. lekin biz bu narsani gapirmaymiz negaki u darajada sarflamadigan mehnat bepul bo'ldi ya'ni prodyuser rejissyor hammasi bepulga ishladi u bolalarni o'sha chiqish narxlari mana shu komandani ish haqlarini hisoblasangiz haqiqatan eng qimmatga boradi bu entizozlik asosida olingan klip ha klipni quruq byudjetini o'zi o'n yetti ming dollar quruq qop qora byudjetini o'zi ya'ni mana bu e, temir ko'tarib turgan temirni svarka qilgan mana e, bu yerda kakenwagendan tortib да условно e, grimyorgacha bo'lgan ana shu xarajatlarni o'zi o'n yetti ming dollar klipda kim agarda o'sha paytlar instagramda storislarni ko'rib turgan bo'lsa tushunyapti ha. hamma jarayonlarni yoritib borishgan va judayam oltmishta odam ishlagan professionallikka qoyil qolgan hamma ha. ko'rganlar biroq keyin yana klip bor o'sha orzudagi klip borasida т yana bitta klipimiz oldimizda buni ham o'zini o'zini quruq byudjetini o'zi yigirma ming uni ham demak odamlar nima deydidan rekordni urdi xarajatlar miqdori bo'yicha bunday hisoblab chiqarolmaymizda chunki ko'pchilik odamlar u yerda e, ijod uchun ishlagan biz bilmaymiz qayerda kimga aniq berildi kimga aniq berilmadi o'shaning uchun byudjetini bularni aniq chiqarib bo'lmaydi ну no, bunga mana yigirma ming ketgan lekin bu ham ko'pchilik tekin ishlagan oxirgi savol bu sizga sizni kuzatuvchi sifatida ya'ni youtubeda o'zingiz ham kirasiz har xil videolarni ko'rib chiqib ketasiz hozir man eshitganimda ko'proq o'sha rus tilidagi kontentlarni eshitdim o'zbek tilidagi mana shu youtube o'zbekistonda so'rasak o'zbek tilida qanaqa kontent yetishmaydi qanaqa kontentlarni mana hozir kimdirlar g'oya qidirib yuribdi boshlasa o'zbekcha varlamov bormi o'zbekcha varlamov да ko'rardik <laughs> <laughs> mazza qilib такой yangiliklar bo'ladigan bo'lsa dangalini oladigan ko'rardik keyin o'zbekcha janglarni обзор qiladiganlar ham yetishmaydi ufclarni yetishmaydi lekin bizda обзор qilganda bilsangiz hali ani til shakllanmaganda bitta umumiy til bilasizmi an odam qandaydir uyalib gapiradi sekin gapiradi dangal bunday bosadigan xarizmasini topib qolgan o'zbekcha obzorlarni hali ko'rmadim balki bordir meni aybimdir bu ular tomonga haqorat yo boshqa narsa emas ko'rmadim просто ular zo'r ta'sir qiladi o'zimizni sportni o'zimizni boshqa narsalarni rivojiga вот sport analitikasi juda yam kam o'yin borasida dota ikki masalan juda yam kam strim o'zi strimerlarimiz sanoqli to'g'rimi mana shu ikkala qo'l yetadimi yok bitta yetadimi alohida o'yinlar bo'yicha yetarlicha misol uchun pubg bo'yicha pubg mobile bo'yicha juda yam ko'p strimerlar agarda siz pubg so'zini yozib like tugmasini bossangiz o'zbekistondagilarni ko'rgan taqdiringizda ham juda judayam ko'p ular anavmi новичок emas o'zini topib bo'lgan ampluasiga tushgan ikki uch yilda ha o'z uslubi bor o'z o'sha izohlash gapirish uslublari bor auditoriya kam emas yetti yuz ming sakkiz yuz ming sakkiz yuz ming obunachilik ha youtube kanal youtube kanal streamer streamer biz avvalgi safar gaplashganimizde ichki valyutasini sotish orqali boshqa orqali monetizatsiyani yo'lga qo'yishgan kim sakkiz yuz ming obunachilik yakudzi sakkiz yuz ming youtub senator ular yaxshigina albatta ularni ham uh, biz youtube o'zbekistonga taklif qilamiz yanada tanishtirish uchun faoliyatini uh, aytmoqchi bo'lganim asanboy misol uchun qancha uh, unda ham ko'p adashmasam besh yuz mingdan ortiq дану hozir endi balki raqamlarda adashishimiz mumkin ekranda chiqadi ko'rib olishingiz mumkin ya'ni bitta o'yin bo'yicha bo'ladigan bo'lsa yetarlicha pubg ko'p pubg ko'p endi uh, dota o'ynanglar dota dota ham ko'raylik ikki faqat ikki dota bir kerak emas а за что с тобой kerak emas o'ynashni o'rgansin demak dota bo'yicha <laughs> streamerlar bo'lganda ko'rardingiz ko'rardim ko'rardim uh, biz mana bugundan boshlab aynan siz bilan videodan boshlab kompyuter uh, uh, texnikalarini upgrade qilish boy, bo'yicha umuman hamma mana shu geymerlar uchun streamerlar uchun eng yaxshi texnikalarni taqdim etadigan do'kon bilan hamkorlikni boshladik apg do'koni bilan va siz hozir aynan youtubega kuzatasiz baribir atrofizda ijodkorlar kerak bo'ladigan ma'lum bir texnikani aytasiz va biz buni uchta shartni bajargan obunachilarga sovg'a qilamiz aynan mana shu video ostida izoh qoldirgan youtube kanaliga obuna bo'lgan va like tugmasini bosgan obunachiga tak strimer bilan strimerdan maslahat so'rasak bo'ladimi veb kamera <laughs> strimer bo'lishi uchun biz hozir siz ko'rmayotgan paytda strimer bilan maslahatlashdik va ve veb kamera o'ynaladi Web kamera sifatlisi eng zamonaviy o'sha tich razam tilida aytganda qiyqirig'i qiyqirig'i o'ynalyapti siz obuna bo'lsangiz izoh yozsangiz layke bossangiz va eng asosiysi 2 haftadan keyin yakshanba kuni jonli efirda ishtirok etishingiz va 1.5-2 daqiqa ichida agarda sizning nomingiz chiqsa aloqaga chiqishingiz kerak bo'ladi sharof abdullayev konus barcha rapper, ijrochi musiqa nima deydi biza de nima desa bo'ladi muzikant deylik muzikant, de, muzikant muzikant sifatida bilsa biz bugun aynan first contentda siz va youtubening qanaqa bog'liqligi va bu yerdagi sizni o'sha rolingizni tajribangizni hmm. bo'lishishga harakat qildik e'tiboringiz uchun va kelganingiz uchun rahmat sizlarga ham rahmat rahmat